Ana qara. Halolligini qaraylarmi? Bu bir kishiniki. Korrupsiyani holatni tashaganimga, prokuror bilan hokimga videoni ishon uchun meni ishdan haydatib yubordi. Sizning maqsadingiz nima edi? U narsalarni videolarni syomka qilishdan, bu prokurorga, hokimga tashlashdan maqsadingiz nima? Ketyapti mashina. Och. Och, nima uchun? Qana bo'yki? Qana olib ketyapti? Ikkita darvozadan kirib keladi. Prokurorga nima deb aytdingiz? Tirik. Shakadan beti beradi-ku. Qachondan men shaka ko'rmaganman. Ancha qoldi. Shaka shirin to'y ham yo'q ekan. Necha yildan beri shakaram. Murvat uyida ishlardim. Qo'qon shahar ikkilari Murvat uyida. Sanitar bo'lib ishlardim. 67 ta olganmi? 67 ta kasalgan bo'lish kerak shunda. Mana shu tarzda xurlayapti. Vasilikka olganlarda deb Telegramdan tashladim. İttan sıkını bana kutum yedik o. Ne gel bana katırın. Çay sizi kemi? Çay sizi kemi? Çay da iş görüntü şirin meke. Hala gelin de kavu aldı iş. Yoğuzlar mı? Camlar durup iç şey yaptı yok çay. Ne de madem nasıl var burada? Da şu bir yere yaptım. Dökünmez sağ ol. Salıp saçlar ya. Şirin mi? Şekerim abi. Yok. Ben çürüyorum. Kırımda çay. Yok. Kurt ki o'xshagan narsani ko'rdim avokatida. Murvat uyida bu kurtda ovqat beryapti. Assalomu hurmatli do'stlar, sizlar bilan mashg'ulot etsam. Hozirgi paytda hurmatli do'stlar, biz Farg'ona viloyati Furqat tumanidamiz. Ya'ni bizga bo'lgan murojaatga asosan kelganmiz. Vitalik degan O'zbekiston Respublikasi fuqarosini murojaatiga asosan, ya'ni uni murojaatiga quloq solsalaring, uni gapi bo'yicha erkaklar Murvat uyida bo'la turgan holatlarni yoritganligim uchun, ya'ni korrupsiyonlik holat bor deb turib, hokimga hamda shahar prokuroriga video murojaatimni, videolarni, o'sha korrupsiyonlik holatlar tashab bergan kunimni ertasi kuni meni ishdan 100-moddaga asosan bo'shatyapti degan vajlarni bizga yetkizdi. Endi bu vajlari qay darajada to'g'ri? O'sha Murvat uyidagi vasiylar qancha kalbasa, qancha yeb ichishlarga, qanchadan normativlarga, qay darajada rioya qilishyapti normativlarga, o'sha mutasaddilarni o'rganishlarini so'rab qolamiz. Bu murojaat ichkimni qadr qiymatini kamsitish maqsadida yoki kimnidir haqorat qilish maqsadida chiqarilmayapti. Ya'ni o'sha mutasaddi tashkilotlardan, mutasaddi organlardan yordam so'rayapmiz. Iltimos qilamizki, o'sha berib turgan yeb ichishlarni qay darajada to'g'ri? Bu korrupsiyonli holatmi? Shunga izoh berishlarini so'rab qolamiz. Ya'ni rasmiy munosabat berishlarini so'rab qolamiz. Qay darajada to'g'ri bu holatlar? Hurmatli do'stlar, bizni kuzatib borishda davom etinglar. Sizlardan bitta iltimos qilamiz, o'zlaringni fikrlaringni kommentariya qismiga yozib qolishlaringni so'rab qolamiz. Sababi o'sha kommentariyani baribir o'sha mutasaddi tashkilotlar, mutasaddi organlar albatta o'qishadi. Nima sababdan prokurorga tashalgandan keyin qanday chora ko'rildi bu masala bo'yicha? Haqiqatdan korrupsiyonli holat bormi yoki yo'qmi? Shuni bilish istagida jamoatchilikka keng tarqatmoqdamiz videoni. Bizni kuzatib borishda davom etinglar do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Nega qanaqa turing? Choy sizikimi? Choy sizikimi? Choyda ish ko'rinchi shirinmi ekan? Shirinmi? Shakari bormi? Yo'q, men tushunaman. Shirinmi choy? Yo'q. Quruq choyda o'zi yo'q, ha? Choy mana oppoq. Shama qayerda beradi, shama. Shama ham yo'q mana. Mana sut ahvolini qaranglar mana. Yarimta ham bas. Mana shu 40 tagi sut mana. Hozir suv qo'shiladi. 40 ta odamga sut mana. Choy nechinchi shirin bo'lgan, aka? Ey, choy nechinchi shirin bo'lgan? Iching. Yo. Shirinmi choy? Yok mu şirini? Çay şirin mi? Yok diyorsunlar mı? Çay neçinci şirin mi kanki?
Nomi gami? Jincha xalos. Jincha xalosmi? Ha. Aka choyni chinchi shirinmi ekan choyni? Hozirda menga aytyapti. Bizga bering uni belki ichib ko'ring deyapti. Mening. Ma. Choyni chinchi shirinmi ekan? Shirin ekan, shirin ekan. Nomi gami? Nomi gami? Qo'yibdi shaki. Nomi ga? Mana 40 gram chiqadi mana shu kalbasi. Mana. O'zini ko'rmayman mana. Og'dan odam ko'rinyapti menga. Mana shu kalbasini berar ekan mana. Mana shu 40 gram chiqadimi? 40 gram. Uni sir ekan, bitta kalbasa bitta sir berar ekan bular. Yo'q. Sariyo'q yo'q. Mana yo'q. Mana. Buni katta odamroqdiki, sal semizroq ekan. Mana, mana u ham 40 gram chiqmasa kerak. Ajini endi bitta kalbasa bitta sir bular azaptir ekan. Mana non ham ishki mana. Nonlar ham ishki mana. Mana shu bitta non, bitta odamnikida kasallik, bemorlik. Nonni ham qalinligini qaranglar. Sizlar ovqatlarni qanaqa berish kerak tartibi? Ovqatlarni beradigan tartibi sizlarda. Oshxonada berish kerakmi? Oshxonada yuradiganlar, oshxonada. Ha. Joyda o'tadiganlar, sudrayber yuradiganlar, ularni olib kelinglar. O'zlariga olib kirib berasizlar-a? Ko'chada shunday qo'yib turib xohlaganda qovo oldi ish yo'qmisizlarmi? Yo'q. Hali jomlab turib ichishyapti-yu choy. Unga nima deb munosabat bildirasiz? Jomlab turishmaydi. Ular shu quyib beradi nima? Mumkin emas-a u. Sanitariya nimalar quyib beradi o'zi? Hozir bo'limda nimalar? Quyib berish kerak-a o'zi? Ha, tarqatib beradi. Ovqatlarini idishga solib, tarelka, choy, chashka nimalar bormi? Qoshiq, vilka? Nima berasizlarmi? Choy poy ichgani haligi, krushka. Krushkalari bor hammasi. Nimasi uni yeb ichishi? Nechi gram bo'lishi kerak kolbasalari beriladigan zavtrakka? Endi uni hozir men taxminan qo'lingizda ko'rsating, taxminan qalinligi qanaqa bo'lishi kerak? Taxminan ko'rsating prosta. Endi haligi naqada yozilgan bo'yicha beradida, men qayerdan bilaman. Mashinada ishlardim. Mashinada ishlardingizmi? Holat chetda bo'lganmi? Holat chetda bo'lganman. Marhamat, Vitali Viktorovich. Erkilamirovatoyda ishlardim. Qo'qon shahri Erkilamirovatoyda ishlardim, sanitar bo'lib. Shu vasiylikka olinganlarga noto'g'ri muomala qilganlariga, kam ovqat berganiga, hammomga olib tushib, yaxshi qaramaganiga, hammasini yig'ib yurib, oxiri prokurorga, hokimga tashladim. O'zi 200 gram kalbasa, 200 gram sir, shirin choy berish kerak. Bu narsa berilmaydi вообще. Dori so'rasiz, dori ham berilmaydi. Ishtimi yo'q. O'zini dorisini berish kerak. Kerakli dorisini. Nima so'rasiz, qoningiz og'risa ham, boshqa joyingiz og'risa ham shu istima dori beriladi. Qurtga o'xshagan narsani ko'rdim men ovqatida. Muruvat uyida bu qurt qurtdan ovqat beryaptimi? Nima o'zi? U qurt emas. U molni ichigimi shunaqa. Molni ichi. Ha. Yomonni ichigimi, turmog'imi shunaqa u. Shunaqa narsa berish kerakmi o'zi ovqatda? U qaramaydi вообще. Shunda kelgan narsani tozalamaydi ham, sovuraveradi. O'zining ichiga. Kasallar o'zi tozalaydi. Piyoz, kachka, sabzi, piyozi hammasi kasallar o'zi tozalaydi. Oshpazchi. Oshpaz o'tiradi shu yerda.
Aşpazı var mı zaten? Bar aşpazı, öyle olardı. Kek balajını. Hop. Kança müddet işlediniz siz o muruvatları? 2010'dan ben şiddet işledim. Neçi yıl? 12 yıl mı? Ha, 12 yıl. Hop, 12 yıl içi de bunaka halat her daima mı bugün mi? Eskiden şunaka. Yani muruvat üyü de siz aytmoqchisiz ki eskiden şunaka ballanda uqatdı birip mol diçek çoğalardan demoqchisiz, doğru mu? Şunaka. Hem de bunu kalbasalardan, adamlarda paykasından urup qoladı demoqchisiz, doğru mu? Ha, şunaka. Ha, kimler bu urup qolyapti siz fikrinizce? Ben fikrimce ha. Oshxonam bosh power bilan omborchi va xo'jing. Hali banka masalasini ham bizga tashlagan ekansiz. Banka hali damas, to'la damas banka. Banka. Bankani chidib bir narsa bor, ochsam ochmadi. Ko'rsatmadi. Ha, bu biror narsa olib kela turgan bo'lishi ham mumkin u. U ichib mashina uy nima ichida, ishxonani ichida chiqityapti mashina. O bir narsa olib kelsa, u darvozadan kirib keladi. Prokurorga nima deb arz qildingiz? Telegramga tashladingizmi prokurorga? Mana shunaqa xurlayapti, vasilikka olganlarda deb Telegramdan tashladim. Shu ittasi kuni men ko'timga tegib oldi. Xo'p. Hokimga nima dedingiz? Hokimga ham shunaqa nima dedingiz? Shunaqa qaranglar, xurlayapti, oziq-ovqat yaxshi emas. Hammomga olib tushib qiynayapti. Cevap geldi mi ki hakimle? Yok. Şu kursiga bir günü taşıyordum. Siçke buldu mu ikide? Ha buldu ha. Kabul kaya. Prokurorga taşıyordum, hakimge taşıyordum. İttihaz günü, piti mülkede. Hemen op çıkıp, notebook'ta op çıkıp. Ben şu derslerini taşıyordu. İmine beni kursatıp. Ben şu derslerini taşıyordu deyip durup. Yüzüncü modanı hurliyle bunge işten buşadı budup çıkarıyordu. İşten çıkarıyor. Kendi mi buldu? Şu işten çıkıttım. Sizi maksad izlemeydi bu narsalarda? Videoları sömük yakılıştan, o prokurorga, hakimge taşıştan maksad izlemeydi? Maksad şu, yakışılıp kararsın şu. Asilik olingenlerge yakışılıp kararsın. Abdegi şaraitler kanaka, o ette davolan uchun kasallarni sharoiti, yotoq joylari, kiyim kechaklari. Yotoq joylar komissiya kiysa, hamma yoq joy-joyida bo'ladi. Komissiya kiymasa, eshitma yo'q, shu bitta yupqagina prostinni o'zida ham yotaveradi. Eski yirtiq ustvoshlarda, yirtiq kurtkalarda yuraveradi. Pastillari yirtiq, pirtiq. Paypog'i yirtiq, sirtilgan. Chora ko'rsin deb prokurorga va hokimga tashladim. U naborot menga chora ko'ryapti. O'shaning uchun meni ishdan haydatgizdirib yubordi. Siz hokim bilan prokurorga nima tashagansiz? Shu ovqatini va shu nimasini hammomga olib kirib chiqqanini. Ya'ni siz nimadan norozi bo'lib, shu yerda nima yoqmagan sizga o'shalarni aytib beringda, nimalar tashagansiz? Misol uchun ovqatga ittala zavtrigiga, misol uchun 200 gram kalbasa, 200 gram sir, 2 tuxum va shirin choy berish kerak. U narsa yo'q. Bitta kalbasa beradi, bir kusok. U kalbasani unday olib ko'rsangiz, aqdan odam ko'rinadi. Bana 40 gram çıkardım bana şu kalbası. Bana. Özünü gör bana. Bakın. Ağdan adam görür ne yaptı bana. Bakın. Ben şu kalbasını bir araya geldim. Ben şu 40 gram çıkardım mı? Şu yarım pakır süt veren halat mı? Başka yok mu? Su koşardı 2 gram. Su koşardı mı kaldı? Ben kalbasını durup verdim ki. Kesalapti zaptiriga. Şu bir kişi zaptiriydi mi? Şu bir adı halas mı? Her kim şu ahval mı? Ha? Yani bir anası bir adam tukum pukum, kalbası da tukum vermedi mi? Tukum bir adı, hali ki pişmanyan var, hamayan içi de var.
Kaçan mı birer? Bütün tukum birer mi? Yarımta birer mi? Yarımta birer ki. Yarımta tukum birer bir kişiye. Bir ne? Birisi birer yaptı, bir yermese yok. Yok ha, o zansı da tukumu. Yermese yok. Her zaman verip koyar o ne? Olsa yok. Bir kişiye yarımta tukum birer mi? Yarımtadan birerdi. Birisi olsa bir yok. Aaa. Şirin çay verir miydi? Xolasa çay verirdi, xolasa çay vermiydi. Ovqatimda ko'rasiz, nam go'sht bor, nam boshqa narsa bor. Mana shunaqa paqirlab olish kerak, ovqat mana choyni mana bizga tashlagan videoyingizni, mana choyda shunaqa nimada keladimi? Uni kastrulkada keladi. Xolaganlik dezinfeksiya qilinmaganlik nimalarini tiqib olyapti suvda. Tarelkasidan tiqib olyapti. Cho'michida tiqib olyapti, o'zlari olyapti. Ashna bo'lish kerakmi yo razdavat qilish kerakmi? Yo'q. Yo'q deyasizlarmi? Choyli tinchi, shirinmi kanki? Yo'q. U o'zi aslida oshxonaga kirib, oshpazlar tarqatib, kakpalojining har bittasiga berish kerak. Bular naborot itga o'xshab bunday tashab qo'yapti. Paqirdami, boshqa narsadami? Ular itga o'xshab raz borib ovolyapti. Nega manaqa turing? Choy sizikimi? Choy sizikimi? Choyda ish ko'rinchi shirinmi ekan? Shirinmi? Shakari bormi? Yo'q. Shirinmi choy? Yo'q, yo'q, yo'q. Quruq choyda o'zi yo'q, ha? Choy mana oppoq. Shamaq deb aytadi, shamaq. Shamaq ham yo'q mana. Mana sut ahvolini qaranglar mana. Yarimta ham bas. Mana shu 40 tagi sut mana. Hatto sut tashlagan videongizda ko'rdik. Tarelka, qoshiq, vilka, piyola degan narsalar bormi atta? Bor. Faqat komissiya kelsa keyin beriladi u narsalar. Qolgan paytda hammasini qo'liga berib qo'yiladimi? Ha, qolgan paytda shunaqa qo'liga berib qo'yadi. Keyin haligi paqirda yarim paqir sutmi, nima u? Ha. Mana sut ahvolini qaranglar mana. Yarimta ham bas. Mana shu 40 tagi süt mene. 40 odamga süt mene. Yarim paqir süt beriladi. Suvga aralashgan u ham 100 ta odamga beriladi. O'z aslida tartibi qanaqa bo'ladi bularga süt berish jarayoni yoki? Tartibi 100 gramdan berish kerak. Bir kishiga. Bir kishiga. Ana shu yarim paqir hozir necha kishiga? 100 ta odamga. 100 ta odamga. Yarim paqir 10 litr? Ha. Yarim paqir 10 litr emas. Chiqsa bir 5 litr, 6 litr chiqadi. İti su aralashgan deyapsiz. Ha, su aralashgan. O'z ko'rganmiz su aralashib turgan holatlarda. Endi u sutni bunday osiz ko'rinadi-yu baribir. Nech ko'rsiz. Ha. Ashi kasallar sizlarga ashi muruvat uyida saqlanib turgan hol, ali, odamlar sizga murojaat qilganmidi, yordam ber, mana shuna qabul qilyapti deb jalba qilganmidi? Hay, ularmi? Men uydan uyga misol uchun ketsam, ertalab menga non olib kelib ber, boshqa narsa olib kelib ber. Bu yerda to'ymayapman ovqatiga, boshqa narsa deya. Nonushtadan tashqari keyingi beriladigan ovqatlar, obedga, kechga masalan qanaqa ovqatlar beriladi, qanaqa tartibda beriladi? Obedga biz olib chiqardik oshxonaga. Ko'p ikkita kasal raz yurib tarqatib chiqardi chashkada. Shu bitta non munchagina bitta bulkani to'rttaga bo'ladi. Bir kunligiga. O'zini ko'rmayman. Ağdan adam görünüyordu ben. Yatakçı, yatağı, onu malige prastina nimaları, nima deydi? Pastel beliyo bu nesaları. Kanaka neç günde almıştırladı, neç günde yuvladı, ona nesalar. Prastinaları misal için tikşirik ise yangisini koyadı. Eğer tikşirik ise şu bir ay, bir yarım ayda yuvaradı. Yok iski ise. Yok, kuşa matras aytibman, xolasa beradi, xolasa bermaydi ular. Polda ham yotadimi ular? Ha, polda ham yotadi. Keyin yuvinish masalasi, ularni kasallarni yuvintirish masalasi qanaqa edi? Hammomchi yuvintirish kerak. Qo'ltin tagini, pasini hammomchi olish kerak. Misol uchun ko'rgan bo'lsangiz, men videoda ko'rsatdim, u kesib olgan polni metini. Metanimni kesib olgan, u lezva, misol uchun u vasilikka olingan, unga lezva berish mumkin emas вообще, qo'liga. U lezva bilan stanokda bergan, u kesib olgan qo'ltiq tagini. O'shaning uchun men syomka qilib, shu prokuror bilan hokimga tashlaganman.
çora ko'ringlar. Ular çora ko'rishdi o'rniga bilmayman. Mana o'sha yerdan haydat qidirib oldi. O'zi tartib bo'yicha kim yuntirish kerak, qanaqa yuntirish kerak? Hammomchi yuntirish kerak, hammomchini o'zi olish kerak. Hozir u nima qilyapti? O'zi olyapti. Yo, siz hali nimada gaplashganimizda aytdingizki, nechta ham odamga bitta o'sha britvami nima beradi? Ha, o'zi bitta masalan uchun boshqa bo'limdan bitta bemor olib chiqadi. Shu vasilikka olinganini, shu 50 tami, 60 tami bo'limda nechta vasilikka olingan bo'lsa, qo'liga, nosiga shtursun beradi. U polni olib tashlaydi. O'zi. O'sha kasaldi o'zi. Ha. Xodimlar uxlay turgan joyiga joyini ko'rdik biz. Bizga rasm tashlagan ekansiz. Xodim opa uxlayapti. Uxlash mumkinmi? Dam olish vaqti bormi? Vaqt soati dam oladigan vaqt ular. Yo'q. U misol uchun 8 dan 5 gacha ular ish vaqtida. U birinchidan u nima? Medik. Medikning ahvoli o'shaning uchun men sizga tashladim. U ish vaqtida shu vaqtida uxlayapti. Ularga chora ko'rmaydi misol uchun. Bizga? Yo, ular sutka ishlaydimi yo 8 dan 5 gacha ishlaydimi? Yo, 8 dan 5 gacha ishlaydi. Ketadimi 5 ta keyin? 5 ta ketadi. Vaholanki ish paytida uxlayapti. Ha, ish paytida uxlayapti. Degan vajlarni bizga yetkizdi. Endi bu vajlari qay darajada to'g'ri? Shu masalada biz ijtimoiy tarmoqqa yoritayapmiz hamda mutasaddi tashkilotlardan, mutasaddi organlardan shu masalaga o'zini huquqiy bahosini berishlar so'raymiz. Ya'ni o'sha muruvvat uyidagi vasiylar qancha kalbasa, qancha yeb ichishlarga, qanchadan normativlarga rioya qilishyapti, normativlarga o'sha mutasaddilarni o'rganishlarini so'rab qolamiz.